Mana shu qimmatbaho brendni birga sizlar bilan test qilamiz. Birinchi bo'lib ishimizni bazadan boshlaymiz, qizlarjonlar. Bazasini состав ida tillasi bor deganman, mana qaranglar. Bunichi bundoq yaqinroq olib kelsangiz ham ko'rsangiz bo'ladi. Ichida mana mayda mana bunaqa tilla qo'shilgan bo'ladi. Keyin mana suradigan bo'lsak, shunaqa terini silliq qilib qo'yadi, mana. Hidi ham приятный. А теперь тоналка siga mana testerni olyapman, qizlarjonlar. Boshqa тоналка suryapti deb o'ylamanglar. Mana olaman тоналка ni, qaranglar. Teriga surganinglarda umuman anavi yo'q bo'lib ketadi va lekin tekis qilib beradi. Endi qaranglar, pudrasini ko'rsataman sizlarga. Shunaqa pudrasi мощный. Вот. Bu ham tester, если что. Olamiz. Qaranglar. Bittada matov. Bittada матовый qilib qo'yar ekan, qizlar. Bittada.